Assalomu alaykum. Men Jizzax davlat pedagogika universiteti pedagogika psixologiya fakulteti maxsus pedagogika logopediya yo'nalishi 3-kurs 519-22 guruh talabasi O'ktamova Zilolaman. Bugungi mavzuyimiz nogiron bolani tarbiyalashda maxsus maktabgacha muassasa va oila hamkorligining usullari, mazmuni, vositalari hisoblanadi. Bugungi mavzuyimizning rejalari 3 ta rejasi bor. Birinchisi, nogironligi bo'lgan bolalarni oilada ma'naviy, axloqiy sifatlarni shakllantirish. Ikkinchi reja, farzand tarbiyasida ota-onalik mas'uliyatini oshirish. Uchinchi reja, maxsus maktabgacha ta'lim muassasalarida oila bilan uzvilikda hamkorlik ishlarini tashkil etish hisoblanadi. Demak, nogironligi bo'lgan shaxslarning hayotida maxsus maktabning roli, ya'ni tarbiya qilinayotgan alohida yordamga ehtiyoj bo'lgan bolalarda tarbiyaning rolida maxsus maktab va oila alohida ahamiyatga ega hisoblanadi. Shundan maxsus maktabning roli. Maxsus maktablar nogiron bolalarni ta'lim olishda qo'llab-quvvatlash uchun muhim ahamiyatga egadirlar. Ular individual ehtiyojlarga moslashtirilgan dasturlarni taklif etishadi. Oila va maktab o'rtasida hamkorlikni rivojlantirish, bolalarni ta'lim jarayoniga faol ishtirok etishiga yordam beradi. Bu o'z navbatida bolalarning ijtimoiy ko'nikmalarini oshiradi. Ta'lim jarayonida innovatsion texnologiyalar, interaktiv metodlarni qo'llash nogiron bolalar uchun o'qish jarayonini yanada samarali qiladi. Maktabning ahamiyati hamda vazifalari. Maktabning vazifalari 4 tadan iborat bo'lib, ular quyidagilardir. Birinchisi, ta'lim berish, o'quvchilarga zarur bilim va ko'nikmalarni berish. Ikkinchisi, ijtimoiy rivojlanish, ya'ni ijtimoiy adaptatsiya, o'quvchilarni jamiyatda faol ishtirok etishga tayyorlash. Uchinchisi, oila bilan hamkorlik, ota-ona, maktab o'rtasida samarali aloqalarni o'rnatish. To'rtinchisi, maxsus ta'lim imkoniyatlari, nogiron bolalar uchun individual yondashuvlarni taqdim etish hisoblanadi. Tarbiyaviy jarayonda oilaning roli. Oila ta'lim jarayonida muhim rol o'ynaydi. Ular bolalarning rivojlanishini qo'llab-quvvatlaydi va ta'lim muassasalari bilan hamkorlikda ishlash orqali bolalarning muvaffaqiyatlariga erishishlariga yordam beradilar. Ota-ona va oilalar o'sha bolalarning ta'limida faol ishtirok etib, ularning o'qish motivatsiyasini oshirish, o'qish jarayonida faol yondashuvni ta'minlash kerak hisoblanadi. Oila va ta'lim muassasalari o'rtasida samarali hamkorlik o'rnatish bolalar uchun qulay o'qish muhitini yaratadi. Misol uchun, ota-ona o'z bolalarini maktab hayotida faol ishtirok etib, a'lo o'qishlari, bilish faoliyatlarini rivojlantirish, o'qituvchilar bilan muloqotda bo'lishlari, bolalarning uy vazifalarini bajarishlariga yordam berishlari hamda ta'lim jarayonida o'z fikrlarini bildirishlari muhimdir. Barchamizga ma'lumki, o'sha sog'lom bolalar uchun ham bular juda muhimdir va alohida yordamga muhtoj bolalar uchun ham ota-ona bolaning hayotida tarbiyaviy rolda juda katta ahamiyat kasb etadi. Oila va muassasa hamkorligi. Alohida yordamga muhtoj bolalarni korreksion ish tizimida kompleks hamkorlik olib borilsa, ularda samara, ya'ni natija yaxshiroq bo'ladi. Oila va muassasa hamkorligi jamiyatning yanada kuchaytirishga yordam beradi. Oila va muassasa o'rtasida aloqa, ta'lim va tarbiya jarayonini samarali o'tkazishga xizmat qiladi. Muassasa va oilalarga qo'llab-quvvatlash va resurslar taqdim etishda muhim rol o'ynaydi. Ular oilaning ehtiyojlarini tushunib, ularga mos xizmatlar ko'rsatishlari zarur. Oila va muassasa hamkorligining ahamiyati bolalarning rivojlanishi, ta'lim darajasini oshirishi va ijtimoiy barqarorlik, ijtimoiy adaptatsiya. Guruhlar, masalan, guruhli metodlarda ko'proq o'sha ba'zi bolalar, nogironligi bo'lgan shaxslar ko'proq guruhga qo'shilishmaydi. Shuning uchun guruhli mashg'ulotlarda o'sha o'qituvchilar ko'proq yaxshi metodlar, interaktiv metodlardan foydalanganda ularda ijtimoiy adaptatsiyani rivojlantirish mumkin.
Nogiron bolalar uchun individual yondashuv. Har bir bola uchun individual yondashuv va individual o'sha korreksion ish tizimini tuzish ularni o'sha kelajakda yaxshi natijaga erishishga yordam beradi. Nogiron bolalarni tarbiyalashda individual yondashuvlar o'qitish jarayonining muhim qismidir. Har bir bola o'ziga xos xususiyatlarga ega bo'lib, ularni tarbiyalashda shaxsiy yondashuv zarur. Individual yondashuvlar bolalarning o'ziga ishonchini oshiradi va ularning o'z qobiliyatlarini rivojlantirishga yordam beradi. Boshqa muassasalar bilan hamkorlik qilish orqali, masalan, o'sha psixologlar, ijtimoiy xizmatchilar, oilalar bolalarning ehtiyojlariga moslashtirilgan yondashuvlarni ishlab chiqish mumkin. Bunday yondashuvlar, masalan, individual o'quv rejalarini, qo'shimcha yordam resurslarini taqdim etish orqali amalga oshiriladi. Va bu orqali o'sha strategiyalarni ishlab chiqish. Nogiron bolalarni tarbiyalashda samarali strategiyalarni ishlab chiqish jarayoni bir necha muhim bosqichlardan iborat. Avvalo, bolalarning ehtiyojlarini aniqlash, ularga mos keladigan individual reja tuzish zarur. Ikkinchi bosqichda ta'lim jarayonida ota-ona va o'qituvchilar o'rtasida hamkorlik o'rnatish muhimdir. Bu bolalarning o'qish va rivojlanish jarayonida yaxshiroq natijalarga erishishga yordam beradi. Uchinchi bosqich esa strategiyalarni amalga oshirishda bolalarning madaniy merosini, ijtimoiy muhitini inobatga olish zarur. Bu bolalarning o'zligini anglashiga va ijtimoiy integratsiyaga yordam beradi. Va oxirgi bosqich bu strategiyalarni baholash va takomillashtirish jarayoni ham muhimdir. Bu orqali kelajakda yanada samarali va mos strategiyalarni ishlab chiqish imkoniyatlari yaratiladi. Maktab va oila hamkorligining roli. Maktab va oila hamkorligi bolalarning ta'limida muhim ahamiyatga ega. Har ikki tomonning o'zaro mas'uliyatlari bolalarning rivojlanishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Oila va maktab o'rtasida yaxshi aloqa o'rnatish bolalarning o'zlarini qadrlashiga va muvaffaqiyatga erishishiga yordam beradi. Oila va maktab hamkorligi muhim statistikalar bilan tasdiqlanadi. Tadqiqotlar shuni ko'rsatadiki, oila-maktab o'rtasida yaxshi munosabatlar bolalarning akademik muvaffaqiyatini 30% gacha oshirishi mumkin. Bu shuningdek, bolalarda o'ziga bo'lgan ishonchini oshiradi va ijtimoiy ko'nikmalarni rivojlantiradi. Masalan, maktabda o'qituvchilar uyga vazifa berilganda, ota-onalar uni uyda bajartirishlari kerak hisoblanadi va bunda ota-ona va maktab hamkorligi bo'lsa, ularda yaxshi samara beradi. Xulosa qilib aytganda, nogiron bolalarni tarbiyalashda oila va maxsus ta'lim muassasalari o'rtasidagi hamkorlik juda muhimdir. Bu jarayonda oila farzandining ehtiyojlarini aniqlaydi, muassasa esa o'z tajribasi bilan yordam beradi. Oila va ta'lim muassasalari o'rtasida samarali aloqa o'rnatish bolalar uchun qulay sharoitlar yaratishga olib keladi. Bu o'z navbatida nogiron bolalarning ijtimoiylashuvi, rivojlanishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Natijada bunday hamkorlik nogiron bolalar uchun ta'lim jarayonini yanada samarali va foydali qiladi. Shuningdek, ularning mustaqil hayot kechirishlariga ko'maklashadi. Nogironligi bo'lgan shaxslar uchun kompleks hamkorlikda ishlash juda samarali va yaxshi natija beradi. Masalan, bir nuqsonni oladigan bo'lsak, unga psixolog, neyropatolog, diftolog, ota-ona hamda maxsus maktab birga hamkorlikda olib borganda, ularda juda katta o'zgarishlar bo'lishi mumkin. Bular o'sha foydalangan adabiyotlar. E'tiboringiz uchun rahmat.